Bag'ishlab suyukli elga Turonni, Tangrim lutf etdi so'ng sohib qironni. Dedi: g'animlarga o'lja tarqoq el, birlashtir yurtingni, yech muammoni. Jon fido etib men qilib shijoat, ayladim uch qit'a ulusini zabt. Moziyning sarg'aygan sahifasiga zeb bermish men qurgan azim saltanat. Bilursiz, siz meni, men qurganlarni, ezgu ishlar sari yuz burganlarni, adolat hukmini o'qib yurganim uyg'onish davriga g'isht terganlarni. Kengashdim, mashvarat qildim har ishda, mardlar menga yo'ldosh edi yurishda. Yurt sha'ni uchun ot surgan o'g'lonlar bel bog'lab bo'ldilar menga payvasta. Yaqinim yo'qotib qilsam-da bardosh, askardan ayrilsam ko'zdan oqar yosh. Men yonib yashadim, kuydi ag'yorlar, otashim taftiga berolmasdan dosh. Sohibi qudrat ham el g'amin yemish, azizlar, siz borsiz, ruhda osoyish. Fursatni boy bermang, ey dilbandlarim, sizga eshik qoqib keldi uyg'onish. Biz kim? Mulki Turon, amiri Turkistonmiz. Biz kim millatlarning eng ulug'i, Turkning bosh bo'g'inimiz.